Bugun sizlarga Onix va Tracker mashinalarini зубчатый ремень larini qanday qilib almashtiriladi va qancha kilometrda almashtiriladi, to'liq ma'lumotini beramiz hamda usta akalarimiz uchun foydali bo'lishligi uchun o'rgatib ham qo'yamiz. Video qiziq bo'ladigan bo'lsa, video oldidan bitta like bosish esdan chiqmasin. Зубчатый ремень ni yechishlik uchun birinchi o'rinda bobinalarini, klapan крышка larini, воздух larini birin-ketin yechib olinadi. Bu mashinamizni vakuum nasoslarida ham muammosi bor ekan, birato'la u kasalni ham ko'rib ketishlik uchun vakuum nasoslarigacha yechib olamiz. Yon tomondan esa generator ремень larini, past shkiflarini hamda yon крышка larini yechib olamiz. E'tibor berishinglar mumkin, oldi сальник lari одноразовый bo'ladi. Har safar зубчатый ремень almashtirish uchun yechganda almashtirib yuboriladi. Зубчатый ремень imiz 50 ming kilometrda bekordan bekorga iz kirib ketmagan. Motor için dabdala bo'lib ketganini qaranglar, akalar. Зубчатый ремень imiz tez iz kirib ketishiga yagona sabab sifatsiz moy. Зубчатый ремень ni almashtirishlik uchun eng kerakli bo'ladigan narsa bu fiksator. Fiksatorsiz bu ishni amallash qiyin. Ko'rishinglar mumkin, зубчатый ремень imizni eskisi va yangisi. Holati yaqqol ko'rinib turibdi. Bu зубчатый ремень tashlab yuboramiz. Yangisini установка qilamiz. Yangi зубчатый ремень qo'yayotgan paytda sifatiga e'tiborli bo'lasizlar. Buni original sifatlisi va arzon подделка si ham bor. Originaldan qo'yiladigan bo'lsa, hech bo'lmaganda 100 ming kilometr yurishi mumkin. Зубчатый ремень imiz iz kirib ketishiga yana ta'kidlayman, moy sababli. Biz okamlarga shunaqa приказ beramizki, har hafta moy almashtirib, motor ichini tozalab oladilar. Endi esa sizlar bilan birgalikda зубчатый ремень larimizni joyiga taqamiz va метка larini ko'rsatib qo'yamiz. Fiksator yordamida tepa va past метка larini qo'yib olinadi. Tepaga распредвал ga qo'yiladigan bo'lsa, pastki qismiga маховик ga shundoqqina teshigiga tiqib, blokka qotirib qo'yiladi. Shu bilan метка hisoblanadi. Bu mashinamizni vakuum nasoslari ham charchagan ekan. Зубчатый ремень qirindisi filtrga tiqilib qolgan, natijada ichki qismlarga ziyon yetgan. Bu mashinaga yangi vakuum nasoslarini ham birato'la установка qilib berganmiz. Зубчатый ремень larini qanaqa qilib o'rnatishni ham o'rganib oldik. Bu tayyorlagan videomiz usta akalarimiz uchun ham, Tracker Onix haydaydigan akalar uchun ham manfaatli bo'ldi degan umiddaman. 50 ming kilometrda motor ichi shunaqangi yomon holatga tushib qolishining yagona sababi moy. Ya'ni motor moyi quyayotgan paytda e'tiborli bo'lasizlar. O'qlanmagan, ishonchli, sifatli moy quyishinglarni tavsiya qilib qolaman. Bunaqangi premium klassdagi mashinalar motoriga Enok moylarini tavsiya qilib qolaman. Ishonchli, issiqqa ham, sovuqqa ham chidamli. 8 ming, 10 ming kilometrda ham to'kiladigan bo'lsa, hech qanaqangi muammosiz xizmat qiladi.